Mansuro avtoehtiyot qismlar brendining Andijon shahar filiali bilan tanishing. Bizning Mansuro brand ostida 2000 xildan ortiq avtoehtiyot qismlari mavjud. Nafaqat kolodkalar, amortizatorlar, ko'zga ko'rinadigan ehtiyot qismlardan tashqari, avtomobil motorining eng kichik detallarini ham topishingiz mumkin. Biz sizga doim eng yaxshilarini ilinib kelmoqdamiz. Mansuro avtoehtiyot qismlarini butun O'zbekiston bo'ylab topishingiz va xarid qilishingiz mumkin. Andijon viloyati filialimiz, Andijon shahar bog' shamol avtoehtiyot qismlar bozori 122 do'kon. Murojaat uchun telefonlar 99 kod orqali 510 4500 hamda 94 kod orqali 092 4500. Mansuro o'z mijozlariga doim eng yaxshilarini.